Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Dastlab dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Senat huquq-tartibot xodimlari videolarni obro'sizlantirish maqsadida tarqatishni taqiqlovchi qonunni ma'qullamadi. Poytaxtimizda ilg'or ishbilarmonlar faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. To'g'ri yo'ldan adashganlar, Milliy universitet talabalari nima uchun sudlandi? Yoqmand moddalar savdosi bilan shug'ullangan shaxs qo'lga olindi. 20 yoshli qizni Dubayga pullamoqchi bo'lganlar niyatiga yeta olmadi. Puerto Rico Ernesto to'fonidan jiddiy talofat ko'rdi. Paxtakor va Nasaf elit va chempionlar ligasidagi raqiblarini bilib olishdi. Oliy Majlis Senati huquq-tartibot xodimlari videolarni obro'sizlantirish maqsadida tarqatishni taqiqlovchi qonunni ma'qullamadi. Senat 55-yalpi majlisining 2-kunida mazkur masala muhokama qilindi. Majlisda shuningdek senatorlar madaniy yodgorliklarni saqlash va rekonstruksiya qilish, to'liqsiz ish vaqti sharoitlarida ishlash masalalarini qamrab olgan qonunlarni muhokama qilishdi. Senatorlar dastlab 1994-yil Jenevada qabul qilingan xalqaro mehnat tashkilotining to'liqsiz ish vaqti sharoitlarida ishlash to'g'risidagi 175-sonli konvensiyasini ratifikatsiya qilish haqidagi qonunni ko'rib chiqishdi. Qayd etilganidek, konvensiyaning ratifikatsiya qilinishi to'liqsiz ish vaqtida ishlaydiganlar, to'liq ish vaqtida ishlaydiganlar bilan bir xil haq-huquq hamda ijtimoiy himoyaga ega bo'lishini ta'minlaydi. Majlisda muhokama qilingan madaniy yodgorliklarni saqlash va restavratsiya qilish bo'yicha xalqaro tadqiqot markazi ustaviga O'zbekiston Respublikasining qo'shilishi haqidagi qonun esa qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Yaqinda Surxondaryo uy-joy hamda issiqxona qurish maqsadida ikkita arxeologik yodgorlikka jiddiy zarar yetkazganligi haqida xabar berildi Surxondaryoda. Yetkazilgan zarar miqdori 230 milliard so'mga yaqin. Yuqorida kabi noqonuniy harakatlarni oqibatida jiddiy zarar ko'rgan yodgorliklar tiklash bo'yicha ishlari qanday bo'ladi? Bu holatni mutaxassislarimiz aniqlab, prokuratura bilan birgalikda jinoyat ishi qo'zg'atilib, bugungi kunda tergov harakatlari olib borilyapti. Bunaqa holatlarimiz juda ko'p. Shu bu yil o'zida biz 2 milliarddan oshiq mablag' hisobiga barcha madaniy meros obyektlarimizga muhofaza belgilarini o'rnatib chiqdik. Arxeologik obyektlarimizni bosqichma-bosqich panjara bilan o'rash choralarini ko'ryapmiz. Senatorlar bola huquqlari himoyasini yanada mustahkamlashga qaratilgan qonunni ham muhokama qilishdi. Mazkur qonun bolalarning qonunga xilof ravishda diniy ta'lim olishiga chek qo'yish masalasini qamrab olmoqda. 2021 va 23 yillar mobaynida noqonuniy diniy ta'limotdan saboq berish bilan bog'liq 2457 ta ma'muriy huquqbuzarliklar aniqlangan. Ularda tahsil olayotgan bolalarning 60%ini hali oq-qorani tanimagan, voyaga yetmagan bolalarimiz tashkil etgani achinarli hol albatta. Yosh bola o'z-o'zidan noqonuniy hujraga borib qolmaydi va aynan mana shu jihatni qonunda tartibga solish maqsad qilingan. Majlisda yo'l harakati xavfsizligi tizimi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining jinoyat protsessual kodekslariga hamda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonun ham ko'rib chiqildi. Masalan, shu yilning aprel oyida haydovchi belgilangan tezlikni oshirib, transport vositasini boshqarib, 2 nafar maktab o'quvchisini urib yuborgan va ular o'limiga sabab bo'lgan. Vaholanki, o'sha haydovchi 5 oy ichida 11 marotaba tezlik qoidasini buzgan ekan. O'rganishdi. Shu bois muhokama qilinayotgan qonun bilan jarima ballari asosida javobgarlikni kuchaytirish belgilanayotgani edi. Ushbu hujjatda huquq-tartibot idoralari xodimlari faoliyatiga oid tasvirlarni obro'sizlantirish maqsadida tarqatganlik uchun javobgarlik nazarda tutilgandi. Biroq u tahrirga muhtojligi qayd etildi. Shuningdek, qonunda jarima ballari uchun transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilish jazosini minimal muddatlari, eng past chegarasi belgilanadi. Bu esa sud amaliyotini turlicha shakllantirishiga zamin yaratadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda bunday huquqdan mahrum qilish muddati 15 kundan kam bo'lmasligi kerak deb belgilangan. Biroq yil davomida kamida 12 ta jiddiy qoidabuzarlik qilgan haydovchiga 15 kun transport vositalarida boshqarish huquqidan mahrum qilish jazosi berilishi qonunda ko'zlangan maqsadga erishishga to'sqinlik qiladi. Senatorlar qonunni ma'qullamadi va qayta ko'rib chiqish uchun qaytardi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.
Mamlakatimizda 20 avgust tadbirkorlar kuni sifatida nishonlanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti yaqinlashib kelayotgan sana munosabati bilan soha vakillaridan bir guruhni mukofotlash to'g'risidagi farmonni hamda faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan taqdirlash to'g'risidagi farmoyishni imzoladi. Hujjatlarga muvofiq Toshkent shahrida ham mukofotlanganlarga orden, medal va nishonlarni topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Muxbirimiz jarayonlar haqida so'z yuritadi. Mamlakat iqtisodiyotida barqaror o'sish sur'atlarini ta'minlash, ishbilarmonlik muhitini yanada yaxshilash, tadbirkorlik rivojini yangi bosqichga ko'tarish juda murakkab va mas'uliyatli jarayon. Aynan davlat rahbari tomonidan mamlakatda ishlab chiqarish va eksport salohiyatini yuksaltirish borasida katta xizmatlar, sohaga ilg'or innovatsion yashil va raqamli texnologiyalarni joriy etish, sarmoyalar hajmini ko'paytirish, ish o'rinlari yaratishga qo'shgan munosib hissasi, shuningdek, biznesda erishayotgan salmoqli natijalari hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun Do'stlik ordeni, Shuhrat medali va faol tadbirkor ko'krak nishoni bilan poytaxtimiz tadbirkorlari ham mukofotlandi. Toshkent shahar hokimi tomonidan barcha mukofotlar o'z egalariga tantanali topshirildi. Jamiyat barchamizniki. Bir jamiyatga hammamiz birdamlik bo'lib, zaminimizga, o'zimizni kichik xizmatlarimiz bilan hissa qo'shib kelayotganimizdan juda xursandmiz. Kimyo yo'nalishida lakbo'yoq mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. 100 ga yaqin ishlar bandligi bilan ta'minladik. O'zbekiston import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqardik va ko'proq innovatsiya mahsulotlariga e'tibor berib, biz asosiy faoliyatimiz O'zbekistonda ishlab chiqarmaydigan mahsulotlarni ishlab chiqarish qilinayotgan ishlarimiz uchun biz shunaqa taqdirlandik, juda xursandmiz. Zamonaviy tadbirkor o'z ustida ishlash kerak, to'xtash kerak emas albatta. Shuhrat medali bilan taqdirlandim. Bu biz uchun juda ham katta bir xursandchilik. Bu nafaqatgina men, balki meni yuzimdagi tadbirkor ayollarni yutug'i deb o'ylayman. Yana ham hissalarni qo'shib, O'zbekistonimizni butun dunyoga tanishga tayyormiz. Prezidentimiz bizga bergan bu ko'krak nishonlari Doholisi bizani yana ham yaxshi natijalarga erishishimizga sababchi bo'ladi. Doholisi keyingi yil va undan keyingi yillarda xodimlarimiz sonini 2 barobarga oshirish va joylarimizni ko'paytirish reja qilganmiz. Tadbirkorlik subyektlarining barqaror reytingi platformasi, o'nlab qaror va farmoyishlar, imtiyozlar, yuqori, o'rta, qoniqarli va quyi barqarorlik darajasidagi tadbirkorlar uchun mahalliy va xalqaro bozorlarga chiqish imkoniyatini yaratmoqda. Shu bilan birga qo'shimcha ish o'rinlari shaharlar infratuzilmasining yaxshilanishiga hissa qo'shmoqda. Diyorbek Abdurahmonov, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Toshkent xalqaro aeroportida o'tkazilgan tezkor tadbirda odam savdosi bilan bog'liq jinoyatni sodir etmoqchi bo'lgan shaxs qo'lga olindi. Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhada shu haqda so'z boradi. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda yana bir shaxs odam savdosi qurboni bo'lishining oldi olindi. O'tkazilgan tezkor tadbirda Angren shahrida yashovchi 2004-yilda tug'ilgan erkak o'ziga tanish bo'lgan 2004-yilda tug'ilgan qizni aldab Toshkent xalqaro aeroporti orqali Dubay shahriga fohishalik uchun jo'natayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan ushlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, yigit 20 yoshli qizni jo'natayotgani uchun Dubay shahrida yashovchi ayoldan 2000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olgan. Hozirda ushlangan shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksi 135-moddasi, ya'ni odam savdosi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvandlikka rujuv qo'yganlarning hayoti achinarli yakunlanishi barchaga ma'lum. Ammo shunday bo'lsa-da, bu vositani sotish, tarqatish evaziga daromad ko'rishga intiluvchilar ham oramizda uchrab turibdi. Huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda ana shunday kimsalarning qilmishlariga chek qo'yildi. Hozir shu haqda. Sirdaryo viloyati Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar boshqarmasi hamda Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Davlat xavfsizlik xizmati va Ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlari bilan hamkorlikda Farg'ona viloyati Qo'qon shahri hududida giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanuviga qarshi kurashish borasida nazorat ostida olish tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Tadbir davomida giyohvand moddani sotayotgan shaxs ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Oldindan tezkor kuzatuvga olingan fuqaro boshqaruvidagi Matiz rusumli avtotransport vositasi Qo'qon shahridagi avtoturargohlardan birida ushbu fuqaro tomonidan shartli xaridorga tselofan paketga o'ralgan to'q jigarrangli o'zidan o'tkir hid tarqatuvchi giyohvandlik vositasiga o'xshash moddani sotayotgan vaqtida ushlandi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, ashyoviy dalil sifatida olingan modda gashish giyohvandlik moddasi hisoblanib, uning sof og'irligi 397 gram ekanligi ma'lum bo'ldi. Sirdaryo chegara bojxona postida Sirdaryo viloyati bojxona boshqarmasi va Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari xodimlari bilan hamkorlikda
Qozog'istondan O'zbekistonga o'tish maqsadida kirib kelgan O'zbekiston fuqarosi boshqaruvida bo'lgan man rusumli yuk avtotransport vositasi inspeksion ko'rik majmuasi yordamida olingan tasvirlar tahlil qilinganida tovar bilan yo'l yuk kuzatuv hujjatlari o'rtasida tafovut mavjudligi aniqlandi. Yuk avtotransport vositasiga yuklangan tovarlar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazilganida hujjatlarda ko'rsatilmagan yuk kuzatuv hujjatlaridagi tovarlar orasida avvaldan yashirilgan va og'zaki so'rov vaqtida ma'lum qilinmagan, xorijda ishlab chiqarilgan 108 ta qog'oz korobkalarga joylashtirilgan qiymati 686 million so'mlik jami 216 dona yelim idishlarda o'simliklarni begona o'tlardan tozalovchi va yashnatuvchi suyuqliklar borligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Kattaqo'rg'on tumanida O'zbekiston Milliy universitetining talabalari bo'lgan 3 yigitga sud hukmi o'qildi. Gap shundaki, biri toshkentlik, biri jizzaxlik hamda yana biri samarqandlik bo'lgan. Bu yigitlar ota-ona, yor-u birodarlardan voz kechib Suriyaga ketmoqchi bo'lishgan. Xo'sh, sud ularga nisbatan qanday hukm o'qidi? Mavzuni samarqandlik muxbirimiz davom ettiradi. Qilgan xatoimni tushunib yetdim. Birovlarga ishonmaslik kerakligini bildim. Tuzatmay kechiringlar. Bu sudlanuvchilardan birining oxirgi so'zi. Gap shundaki, 23 yoshli uchala sudlanuvchi ham Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti fizika fakultetida o'qib yurgan kezlari tanishishadi. Yillar o'tib, ular asta-sekinlik bilan terroristik tashkilot a'zolarining to'riga tushib boraverishadi. 2023-yil kuz oylarida Isroil va Falastinda bo'layotgan nizolarga qiziqishlari ortadi va Telegram messenjeri orqali yozishni boshlashadi va Turkiya davlati orqali Suriya davlatiga o'tib ketishni reja qiladilar. Ammo yo'l va boshqa xarajatlariga pul kerak edi. Shunda jizzaxlik va samarqandlik yigitlar uydagilardan kontrakt va o'quv markazi ochish uchun birovi 500, ikkinchisi 600 AQSh dollari miqdorida pullarni aldov yo'li bilan olishadi va hech kimga aytmasdan joriy yilning 3-fevral kuni Samarqanddan Turkiyaga uchib ketishadi. Turkiya davlati huquq-tartibot idora xodimlarida bu ikkala o'zbek yigiti shubha uyg'otadi va ushlab so'roq qilinadi. Ularni jihod qilish harakatida ekanligi ma'lum bo'ladi. O'zbekistonga qaytarib jo'natiladi. Ular qaytib kelgandan so'ng jinoyat ishi ochilib, mazkur ish huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'rganiladi. Ish sudda ko'riladi. Ish hujjatlaridan ma'lum bo'lishicha, Kattaqo'rg'onlik yigit unashtirilgan qizini ham Suriyaga olib ketishni reja qilgan, ammo bu rejasi ham o'xshamagan. Sud jinoyat ishini barcha jihatlarini sinchkovlik bilan o'rgandi, guvohlarni so'roq qildi, tomonlarning muzokaralarini tingladi va O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59-moddasiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan o'tashlik uchun uzil kesil 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2024 yil 20 fevral kunidan boshlab hisoblansin. Unga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi aslicha o'zgarishsiz qoldirilsin. Sudning hukmi bilan sudlanuvchilarning ikkitasi 6 yil muddatga, biri esa 5,5 yil muddatga ozodlikdan mahrum bo'ldi. Sud hukmni o'qib bo'lgach, uning mazmun-mohiyatini tushuntirib berdi. Tomonlarga qaror qat'iy emasligini, norozilar bo'lsa tegishli tartibda shikoyat kiritish mumkinligi aytildi. Azmi Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. O'zbekiston ilk bor dunyodagi eng yirik to'qimachilik va moda sanoati tadbiriga mezbonlik qiladi. Joriy yilning 8-10 sentyabr kunlari Samarqandda xalqaro to'qimachilik ishlab chiqaruvchilar federatsiyasining yillik konferensiyasi va xalqaro kiyim ishlab chiqaruvchilar assotsiatsiyasining jahon moda konvensiyasi o'tkaziladi. Dunyodagi ikki yirik to'qimachilik assotsiatsiyasining birinchi qo'shma konferensiyasidan ko'p tomonlama hamkorlik va qator masalalarga yechimlar kutilmoqda. O'z to'qimachilik sanoat uyushmasida tashkil etilgan matbuot anjumanidan muxbirimiz so'z yuritadi. O'zbekiston paxtasiga qo'yilgan ko'p yillik boykot 2022 yil olib tashlangandan so'ng to'qimachilik bozorida keng imkoniyatlar yaratildi. 2023 yilda mamlakat to'qimachilik sanoati 75 dan ortiq mamlakatlarga taxminan 3,5 milliard dollarlik mahsulot eksport qilgan bo'lsa, 2026 yilga kelib eksport hajmini 6,5 milliard dollarga oshirish va kuchli xalqaro sheriklar bilan aloqalarni mustahkamlash ko'zlangani O'z to'qimachilik sanoat uyushmasi raisi tomonidan ta'kidlandi. Biz bilamizki, moda sohasi yilida kamida 4 marta o'zgaradi. Yoz, qish, bahor va kuz. Bunaqa soha yo'qki, bunchalik tez darajada o'zgaruvchan. Shu sababli Global Textile Dialogue forumi davomida ushbu moda yo'nalishidagi muammolar hamda har bir davlatdagi modalar birlashtiriladi. Masalan, keyingi yil uchun qaysi moda urfga kiradi? Muammolar hal etiladi, muhokama qilinadi.
hamda uyushmalar o'z fikrlarini bildirishadi. 100 dan ortiq ishtirokchilar ro'yxatdan o'tishgan. Shu bilan birga barcha O'zbekiston hududida faoliyat olib borayotgan tekstil korxonalari murojaat qilishlari mumkin. Tashkil etilayotgan innovatsiya, hamkorlik va tartibga solish, to'qimachilik sanoati hamda tekstil sohasini harakatlantiruvchi kuchlar mavzusidagi tadbirda 500 dan ortiq soha mutaxassislari, yirik xalqaro to'qimachilik kompaniyalari, brendlar, moliya institutlari va chakana savdo vakillari ishtirok etadi. Bu forumda biz ilk bor qatnashyapmiz va bu forumdan bizni umidimiz hozirgi chet ellik hamkorlarimiz bilan o'zaro hamkorligimizni yanada kengaytirish va o'z mahsulotlarimizni jahon miqyosidagi hamkorlarimizga tanitish, ba'zi bir masalalarni birgalikda ko'rib chiqish va ulardan tajriba almashishni kutyapmiz. 8-10 sentyabr kunlari Samarqandda o'tkaziladigan konferensiyada Amerika kiyim-kechak va poyabzal sanoati assotsiatsiyasi prezidenti, Yevropa kiyim-kechak va to'qimachilik konfederatsiyasi bosh direktori hamda ko'plab kompaniyalar vakillari ishtirok etadi. Diyorbek Abdurahmonov, Ilyos Samonov, Yoshlar. Tanlovlar odatda ijodkorlarni o'z ustida ishlashga, izlanishga undaydi. Bir necha yildan buyon an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan eng ulug', eng aziz ko'rik tanlovi ham ana shular jumlasidan. Farg'onada bo'lib o'tgan ko'rik tanlovining hududiy bosqichi g'oliblarini taqdirlash marosimi haqida muxbirimiz xabar beradi. Ijodiy ishlar 5 balli tizim bo'yicha baholanib, mavzuning dolzarbligi, istiqlol g'oyasining ifodasi, talqinning o'ziga xosligi kabi jihatlarga asosiy e'tibor qaratildi. К этому конкурсу готовится Ushbu ko'rik tanlovga rassomlar uzoq vaqtdan buyon hozirlik ko'rib kelishayotgandi. Hakamlar hay'ati a'zolari eng sara asarlarni tanlab olishga harakat qilyapmiz. Asarlarni kuzatar ekansiz, vatanga muhabbat, millatning o'ziga xos qiyofasi, mentaliteti aks etganligini ko'rishingiz mumkin. Eng ulug', eng aziz respublika ko'rik tanlovi Farg'ona viloyati hududiy bosqichining taqdirlash marosimida so'z olganlar mustaqillik oliy ne'mat ekanligini e'tirof etib, yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan jadal islohotlar haqida to'xtalib o'tdilar. Ko'rik tanlov g'oliblari diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Televizion ijodkorlarning materiallari nominatsiyasi bo'yicha birinchi o'rin viloyat televiziya kompaniyasi bosh muharriri o'rinbosari Sofiyev Abdusamadga. Abdusamadga, siz nomzod bilan taqdirlanyapsiz. Mana shunday bir eng ulug' va eng aziz bayramimiz arafasida tashkil etilgan tadbir tanlov va tanlovda g'olib bo'lishimiz bizning zimmamizga ham yanada katta mas'uliyat yuklaydi. Bu esa ijodiy ishlarimizni yanada kengroq qamrovda targ'ib etishimizga va kengroq tarzda ishlashimizga da'vat etadigan umiddaman. Taqdirlangan ommaviy axborot vositalari vakillari orasida bugun jamiyatda faollik ko'rsatayotgan, o'z so'zini dadil ayta olayotgan ko'plab ijodkorlarni ko'rish mumkin. Joriy yilda ushbu ko'rik tanlovga 118 nafar ijodkorning 420 dan ziyod ijodiy ishlari kelib tushgan. Davlatimiz mustaqilligining 33 yillik bayrami arafasida eng ulug', eng aziz tanlovida ishtirok etib, faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritganim mana hayotimda bir o'zgacha bir kayfiyat, o'zgacha biz o'zgarishlarni ro'y berishiga sabab bo'ldi. Ijodkor uchun berilgan e'tibor nafaqat uning o'ziga, butun yaqinlari, oilasi va shogirdlari uchun ham katta quvonch bag'ishlaydi. Tadbirda g'olib va sovrindorlar taqdirlanib, san'at ustalari ishtirokida musiqiy dastur namoyish etildi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidenti turkman xalqining buyuk farzandi, shoir va mutafakkir Maxtumquli Firog'iy tavalludining 300 yilligini munosib nishonlash to'g'risida qaror imzoladi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan yosh turkman rassomlari ko'rgazmasining ochilish marosimidan muxbirimiz reportaji. Maxtumquli Firog'iy nafaqat turkman xalqi, balki jahon adabiyoti va madaniyati tarixida alohida o'rin egallagan bo'lib, bizning yurtimizda ham ijodkorning asarlari keng ommalashgan. Yubiley munosabati bilan tashkil etilgan ko'rgazmadagi asarlar shoirning she'rlaridan ilhomlangan rassomlarning ijod mahsulidir. Bir she'rida Firog'iy 13-14 asrlarda yashagan Abu Said, Umar Hayyom, Jaloliddin Rumiy va boshqa buyuk olimlar orasida qani endi bo'lsam, meni ham shularning orasida ismim aytilsa
degan. Men shu orzusini tasvirlarda aks etmoqchi bo'lganman. Garchi har xil davr mashhur insonlari bo'lsa-da, ularni bir davrada turganini chizganman. She'riyat olamini tarannum etuvchi ushbu ko'rgazmada 30 dan ortiq kartina va fotosuratlar namoyish etildi. Ular orasida miniatyura san'ati asarlari ham joy olgan. Ushbu ko'rgazma orqali biz shoirning hayotini yoritib berishga harakat qildik. O'ylaymanki, ikki xalq rassomlari mana shunday ko'rgazmalar orqali tajriba almashadi va o'z xalqining faxrli kishilarini butun dunyoga tanitadi. Mening ham maqsadim she'rlarni palatnoga ko'chirish edi. Bunday ulug' mutafakkirlar oramizda abadiy qolishi kerak. Shuning uchun ham mana shunday tadbirlar o'z ahamiyatiga ega. Ko'rgazma O'zbekiston Badiiy Akademiyasida shu yilning 22-avgustiga qadar davom etadi. Sevara Yunusova, Shohrux Toshnazarov, Yoshlar. Siz yangi davrni tomosha qildingiz. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.